Hozirgi yoshlar ayniqsa besabr, hamma narsa bo'lishi kerak va birdaniga bo'lishi kerak. Unaqa bo'lmaydi, ukalar, unaqa bo'lmaydi. Sizlarning ko'zingizlarda katta biznesmen katta pul topyapti. Falonchi bir sportsmen katta chempion bo'ldi. Falonchi odam katta obro'ga ega bo'ldi. Birdaniga bo'lmagan. Yusuf alayhissalom qissasi 22 yildan keyin sajda qildi otasi, onasi va 11 aka ukasi. 22 yil. Payg'ambarga 22 yil kerak bo'ldi o'sha maqomga yetish uchun. Yo biz shoshib ketamizda. Taqvo qiling, sabr qiling, sizni mukofotingiz yo'q bo'lib ketmaydi. Siz taqvo qilasiz 1 yil, 2 yil, sabr qilasiz 3 yil, 4 yil. Keyin nima bo'ladi? Siz kutgan narsani bera olmasa yoki ko'p ham tezroq kelmayotgan bo'lsa haligi narsa, nima qilasiz? Shoshib ketasizda, jazabaga tushasizda, norozi bo'lasizda, shuncha sabr qildim, shuncha taqvo qildim, shuncha duo qildim, ijobat qilmadi deb shoshib ketasiz. Yustajabu li ahadikum. Hozirgi yoshlar ayniqsa besabr, hamma narsa bo'lishi kerak va birdaniga bo'lishi kerak. Unaqa bo'lmaydi, ukalar, unaqa bo'lmaydi. Sizlarning ko'zingizlarda katta biznesmen katta pul topyapti. Falonchi bir sportsmen katta chempion bo'ldi. Falonchi odam katta obro'ga ega bo'ldi. Birdaniga bo'lmagan. Yusuf alayhissalom qissasi 22 yildan keyin sajda qildi otasi, onasi va 11 aka ukasi. 22 yil. Payg'ambarga 22 yil kerak bo'ldi.